Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Konstitutsiya davlatning asosiy qonuni hisoblanadi. U davlat tuzilishini, hokimiyat va boshqaruv organlari tizimini, ularning vakolati hamda shakllantirilish tartibi, umuman olganda davlat va jamiyatning o'zaro munosabatlarini belgilab beradi. Bosh qomusimiz qabul qilinganiga 30 yil to'ldi. Sana munosabati bilan joylarda bayram tadbirlari tashkil etilib, turli soha vakillariga O'zbekiston konstitutsiyasining 30 yilligi esdalik nishoni topshirilmoqda. Mirzo Ulug'bek tumani hokimligida O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasining 30 yilligi esdalik nishoni bilan taqdirlanganlarga mukofotlarni topshirish marosimi o'tkazildi. Tadbirga tumandagi jamoat tashkilotlarida uzoq yillardan buyon fidokorona mehnat qilib kelayotgan rahbar va xodimlar taklif etildi. So'z olganlar jamiyatimizda so'nggi yillarda inson qadrini ulug'lash yo'lida qilinayotgan ishlar to'g'risida to'xtalib o'tishdi. Shundan keyin munosiblarga mukofotlar topshirildi. Bizga qanoat berganlar, hokim yordamchisi, yoshlar yetakchisi, shular bilan birgalikda biz mahallada ish o'rinlarini yaratib, mahalla bandini ta'minlab turibmiz hozir. Bundan buyon bu mukofot bizni yanada shijoatman ishlab, mahallani obodonlashtirish, shular bo'yicha katta ishlar qilib, xudo xohlasa, mana shu ishlarni amalga oshiramiz. Bu mukofot bizga yana ham kuch bag'ishlaydi. Taqdirlanganlar orasida shifokor, ta'lim sohasi vakillari, tuman deputatlari va fermerlar ham bor. Muhimi, jamiyatimiz rivoji yo'lida munosib mehnat qilganlar o'z mukofotlarini qabul qilib olishdi. Men uzumchilik bo'yicha fermerman. Hozircha 20 gektar yerim bor. O'shani 15 gektarda uzumzor, bodomzor bor, glaslarimiz bor, terakzorlarimiz bor. Xudo xolasa undan ham yaxshilab chiroyli qilishga harakat qilamiz. Taqdirlash bu medallar bizaga juda ham ko'p mas'uliyatlar yuklaydi. Oldinga qo'ygan rejalarimiz xudo xolasa bitta bu uzumchilik bilan emas, gulchilik bilan ham shug'ullanib, gulchilikni ham mahallaga o'rgatishga harakat qilyapman. Bunday e'tibor har bir insonga yanada mas'uliyat yuklash bilan birga yangi loyihalarni amalga oshirishda turtki bo'lib xizmat qilishi bor gap. Rustam Zoir Shavkatov, poytaxt. Bosh qomusimiz qabul qilinganligining 30 yilligi munosabati bilan Ichki ishlar vazirligida shu sohada faoliyat yuritayotgan bir guruh ishchi xodimlarga O'zbekiston Konstitutsiyasining 30 yilligi esdalik nishoni topshirildi. Taqdirlanganlar mamlakatimiz ichki ishlar organlaridagi uzoq yillar samarali mehnat qilib, xalqimiz osoyishtaligi va jamoat xavfsizligini ta'minlash, tinchlik va barqarorlikni mustahkamlashga munosib hissa qo'shgan xodimlardir. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi men uchun nimani bildiradi? Ya'ni men o'z vatanim tomonidan himoyalangan fuqaroligimni va shu tarzda barcha fuqarolarimizga, yurtdoshlarimizga aytib qolardimki, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasini chuqur o'rganinglar va amal qilgan fuqaro hech qachon kam bo'lmaydi va o'z huquqlarini bilsa, albatta himoyalanganligini biladi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. O'zbekiston Konstitutsiyasining 30 yilligi esdalik nishonini qo'lga kiritgan xodimlar vataniga, xalqiga va oilasiga bo'lgan sadoqatini yanada mustahkamlab, vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burch ekanligini his qilgan holda halol xizmat olib borishlarga yordam beradi. Dilafruz Qoraboyeva, Aziz Rayimboyev, poytaxt. Konstitutsiya davlatni davlat, millatni millat sifatida dunyoga tanitadigan qomusdir. U xalqimizning irodasi, ruhiyati, ijtimoiy ongi va madaniyati aks etgan. Shuningdek, xalqimiz tafakkuri va ijodining mahsuli bo'lgan asosiy qonundir. Bosh qomusimiz qabul qilinganining 30 yilligi munosabati bilan joylarda bayram tadbirlari o'tkazildi. Har yili yurtimizda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilingan sana munosabati bilan bayram tadbirlari ushqoqlik bilan o'tkaziladi. Ayniqsa umumiy o'rta ta'lim muassasalari o'quvchilari bu kunga alohida tayyorgarlik ko'rishadi. Xususan Sergeli tumanidagi 68-chi maktab o'quvchilari ham o'zlari yod olgan bosh qomusimizdagi moddalarni bolalarcha samimiylik ila she'r hamda kuy-qo'shiqlar orqali ijro etishdi. Boshlang'ich sinf o'quvchilari tilidan jarang topgan har bir jumlada bugungidek osoyishta va farovon hayotimizga shukronalik hissi jam bo'ldi. 41-chi modda har kim bilim olish huquqiga ega bepul umumiy ta'lim davlat tomonidan kafolatlanadi. Maktab ishlari davlat nazoratidadir. Ilmli kishining qadrlar zamon ne zamonu qadrlar jumlai jahon ilm bilan bezar umringni bashar. Ilm katta boylik, ilmsiy muzar. Ilm bilan bezar umringni bashar.
umring oqibatda topgaydir qadr ilmdan yaratadi eng oliy qasr. Men bugungi bayramga shu she'rimni yodlab keldim, hammaga yodlagan she'rim yo'q. Bayram munosabati bilan ma'rifiy uchrashuvlar Yangi hayot tumanidagi 285-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida ham bo'lib o'tdi. Ushbu muassasada o'quvchilar o'zbek va rus tili guruhlarida ta'lim olishadi. Shu bois qomusimiz baxtimiz shiori ostidagi ma'rifiy tadbirda yoshlar har ikkala tilda konstitutsiya borasidagi bilimlarini o'ziga xos sahna ko'rinishlari orqali mahorat bilan namoyish etishdi. Bilishimizcha ta'lim dargohida bu kabi uchrashuvlar har yili o'tkazib boriladi. Bu yilgi bayram tadbirining o'ziga xosligi shundaki, unda o'quvchilar bir nechta sport turlari bo'yicha o'zlarining aqliy va jismoniy imkoniyatlarini ham sinovdan o'tkazishdi. Bu bayram har yili maktabimizda bo'ladi va biz jamoa bilan O'zbekiston vatanim meni degan qo'shiqni namoyish etdik. O'ylaymanki, barchaga juda yoqdi. Mana shu bayramdan oldin men o'zim konstitutsiya kitobini o'qib chiqdim va ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldim. Shu o'rinda barcha yurtdoshlarimizni konstitutsiyamiz qabul qilinganligining 30 yilligi bilan samimiy qutlaymiz. Nargiza Yusupova, Avazxon Mo'minov, poytaxt. Bosh qomusimiz qabul qilinganining 30 yilligi munosabati bilan Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan 121 maktabda ham Konstitutsiya baxtimiz qomusi shiori ostida tadbir tashkil etildi. Unda dastlab o'quvchilarga konstitutsiyaning mazmun mohiyati va ahamiyati haqida ma'lumotlar berildi. O'z navbatida o'quvchilar ham sahna ko'rinishlarini namoyish etishib, unda konstitutsiya moddalarini sharhlab berishdi. Bu tadbirdan biz ko'zlangan maqsadimiz o'quvchilarimizni huquqiy bilimga yana ham chuqurroq ega bo'lishlari va bu tadbirda shuningdek sahna ko'rinishlarimiz ham bor. O'quvchilarimiz moddalardan tashqari o'sha davlatchiligimizni uzoq o'tmishi bo'lgan Amir Temur davri sahna ko'rinishiga katta e'tibor berdik. Shuningdek yana davlatni himoya qilish har bir farzandning burchi ekanligi. Shu bilan birga ya'ni bu sahna ko'rinishimizda chegaralarni xavfsizligini ta'minlash to'g'risida ham sahnamiz bor. Albatta O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi xalqimiz siyosiy huquqiy tafakkurining yuksak namunasidir. U erkin va ozod, tinch va osoyishta hayotimizning qonuniy kafolati bo'lib kelmoqda. Mohirbek Qo'ziyev, Aziz Rayimboyev, poytaxt. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi bosh qomusi qabul qilinganining 30 yilligi munosabati bilan bayram tadbiri Olmazor tumanidagi 278-chi maktabda ham o'tkazildi. Unda maktab mutasaddilari va o'quvchilar, taniqli shoirlar ishtirok etdi. Bayram tadbirida bosh qomusimizning eng avvalo yurtimizning mustaqilligini ifodalashi, tenglar ichra teng bo'lishini isboti ekani, shuningdek davlat va jamiyat hayotidagi o'rni, fuqarolarning huquq va majburiyatlari aks etgan huquqiy hujjat ekani aytib o'tildi. Tadbir davomida o'quvchilar konstitutsiyamizning turli moddalaridan yod olishdi. Uning tahliliga oid fikrlarini bildirishdi. Konstitutsiya jamiyatdagi haq-huquqlarimizni kafolatlaydi. Konstitutsiyamizni 41-chi moddasida aytilgan har bir inson bepul ta'lim olish huquqiga ega. Bizning maktabda ham bepul ta'lim olamiz. Bayramda o'quvchilar turli kuy-qo'shiq, raqslar, sahnaviy chiqishlar ijro etishdi. O'zbekistonda havo harorati keskin pasayishi kutilmoqda. Mamlakatimiz hududining katta qismida 9-12 dekabr kunlari anomal past havo harorati kuzatiladi. Bu haqda O'zgidromet xabar berdi. Tezkor gidrometeorologik axborot. Joriy yilning 9-12 dekabr kunlari O'zbekiston hududining katta qismida anomal past havo harorati kuzatiladi. Kechalari 5-10 daraja sovuq, kunduz kunlari esa 0-5 daraja sovuqni tashkil etadi. Respublikaning shimolida va cho'l hududlarida kechalari 17-22 daraja sovuqni, 9-10 dekabrda esa ba'zi joylarda 24 daraja sovuqgacha kuzatiladi. Kunduz kunlari 4-9 daraja sovuq saqlanib turadi. Albatta, sovuq kunlarda elektr energiyaga nisbatan talab keskin oshadi. Hisob kitoblarga qaraganda yurtimizda hozirgi kunda 2-3 milliard kilovatt-soat elektr energiyasiga qo'shimcha talab mavjud. Kelgusi 5 yilda esa bu ehtiyoj yana 10 milliard kilovatt-soatga oshadi. Bu degani 2030 yilga borib O'zbekiston bugungidan ko'ra 2 barobar ko'proq elektr energiyasi ishlab chiqarishi zarur. Bunday vaziyatda eng samarali yo'l muqobil energiyadan foydalanishni ko'paytirishdir.
Bugün kunda dünyada qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishni kengaytirish tobora dolzarb masalaga aylanmoqda. Energiya resurslariga bo'lgan talabning oshayotgani, uglevodorod xomashyosi zaxiralarining kamayib borayotgani, yangi muqobil energiya manbalarini topishni va joriy ichni taqozo etayotgani bor gap. Shu ma'noda qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni va 2022-yilning 10-iyun kuni Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida o'tkazilgan qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanishni kengaytirish masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishda ko'tarilgan masalalar bugun kechiktirib bo'lmaydigan vazifalar oldimizda ko'ndalang turgani ko'rsatmoqda. Shulardan kelib chiqqan holda O'zbekiston Respublikasi Qurilish vazirligi ham o'ziga xos tashabbusga qo'l urdi. Elektr energiyasi ishlab chiqarish quvvati mavjud. Quyosh stansiyasi orqali Qurilish vazirligi binosida elektr energiyasi iste'molini 30-35% gacha tejash kutilmoqda. Mutaxassislar ehtiyojdan ortgan elektr energiya qismini hududiy elektr tarmoqlariga uzatish imkoniyati ham mavjud ekanligini ta'kidlashmoqda. Demak, ayni payt poytaxtimiz markazida joylashgan Qurilish vazirligi binosining tom qismidamiz. Ko'rib turganingizdek, bu yerda o'ziga xos bir ajoyib tashabbusga qo'l urilgan. Mana bunday quyosh panellari o'rnatildi. E'tibor berib qarayotgan bo'lsangiz, atrofdagi aksariyat ma'muriy binolarning tom qismlariga ana shunday, demak, quyosh panellari o'rnatilayotganligiga guvoh bo'lamiz. Yana bir jihat, bugungi kunda rivojlangan davlatlar energetika tizimida ishlab chiqarilayotgan energiya manbalarining qariyb 40-60% aynan muqobil energiya hissasiga to'g'ri kelayotgan bir paytda mamlakatimizda aynan bu boradagi ishlarni yanada kuchaytirishni davrning o'zi taqozo etayotganini ko'rib turibmiz. So'nggi 5 yilda mamlakatda elektr energiyasi iste'moli 20%ga, jumladan aholi tomonidan sarflanishi 31%ga oshgan. Bu ko'rsatkich yiliga 6%dan o'sib bormoqda. Shu bois energiya ishlab chiqarish izchil rivojlantirilyapti. Bunga qo'shimcha suv, quyosh, shamol energetikasi stantsiyalari barpo etilyapti. Shu bilan birga elektr energiyasi va tabiiy gaz sarfini hisoblash tizimi ham tartibga keltirildi. Endigi muhim vazifa bu ne'matni qadrlab, tejab o'z o'rnida foydalanish. Shulardan kelib chiqqan holda Qurilish vazirligi ham bu borada istiqbolli loyihani amalga oshirgani e'tiborga molik. 2023-yil mart oyidan foydalanishga topshiriladigan temir yo'llar xavfsizligi bo'yicha umumiy texnik reglament amalga kiritiladi. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan brifingda ma'lum qilindi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining foydalanishga topshiriladigan harakatdagi temir yo'l tarkibi xavfsizligi to'g'risidagi umumiy texnik reglamentni tasdiqlash haqidagi qarori texnik jihatdan tartibga solish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni va O'zbekiston Respublikasi prezidentining texnik jihatdan tartibga solish, standartlashtirish, sertifikatlashtirish va metrologiya tizimlarini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq ishlab chiqilgan. Vazirlar Mahkamasining ushbu qarorining maqsadi inson hayoti va sog'lig'ini, jismoniy va yuridik shaxslar, davlatning mol-mulkini himoyalash, atrof-muhit, jonivorlar va o'simliklar hayoti va sog'lig'ini muhofaza qilish, shuningdek xaridorlar va iste'molchilarni uning vazifasi va xavfsizligiga nisbatan adashishga olib keluvchi harakatlardan ogohlantirish maqsadida harakatdagi temir yo'l tarkibi va uning tarkibi qismlari xavfsizligiga loyihalash, ishlab chiqarish va modernizatsiya qilishda qo'yiladigan yagona majburiy talablarni belgilashdan iborat. Foydalanishga topshiriladigan harakatdagi temir yo'l tarkibi ushbu texnik reglament bilan belgilangan talablarga rioya qilish bo'yicha davlat nazorati O'zbekiston Respublikasi Transport vazirligi huzuridagi temir yo'llarda yuk va yo'lovchilar tashish xavfsizligini nazorat qilish inspeksiyasi, O'zbekiston texnik jihatdan tartibga solish agentligi, shuningdek boshqa maxsus vakolatli davlat organlari o'z vakolatlari doirasida amalga oshirilishi belgilangan. Ichki ishlar vazirligi malaka oshirish institutida transmilliy uyushgan jinoyatchilik, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashda ichki ishlar organlarining roli hamda hamkorlik yo'nalishlari mavzuida respublika ilmiy amaliy konferensiyasi o'tkazildi. Hozir ana shu haqda. Konferensiyada so'z olganlar yurtimizda jinoyatchilik, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashda bajarilayotgan ishlari bo'yicha ma'lumot berishdi. Shuningdek, bu borada xorij tajribasi to'g'risida ham to'xtalib o'tildi. Ayniqsa, yoshlarni turli yot g'oyalar ta'siridan saqlashda barcha birga hamkorlikda ishlash lozimligi ta'kidlandi. Telefonlar orqali internetdagi ma'lum bir yot bo'lgan saytlarga, begona saytlarga kirib borish natijasida mana shu g'oyaviy bo'shliq natijasida ma'lum bir yoshlarimiz mana shunday ekstremizmni tuzog'iga
bevosita shubhalatganligini kuzatishimiz mumkin. Butun jamiyat bu illatga qarshi kurashish kerak. Mana shu illatdan, mana shunday yod g'oyalardan biz o'zimizni, yoshlarimizni, farzandlarimizni, kelajak avlodimizni himoya qilish bo'yicha barcha chora-tadbirlarni hamkorlikda olib borish masalalarini muhokama qilishimiz kerak. Mahallalarda jinoyatchilikni oldini olishda maqsadli ishlarni amalga oshirish ijobiy samara beradi. Tadbirda shu jihatlar to'g'risida ham aytib o'tildi. Ko'rib o'tyapsizlar, barcha ishtirokchilar o'zlarining maqola va ma'ruzalar bilan ishtirok etish bilan birgalikda hamkorlikdagi ishlarni tashkil etish, fuqarolarimizning huquqiy madaniyatini oshirishda ularning terrorizm, ekstremizm yoki og'ir o'ta og'ir turdagi jinoyatlar sodir etilishini barvaqt oldini olishga qaratilyapti. Bugungi kunda dolzarb masalalar shunda ekanligiki, har bir yoshlarimizni dinli ekstremizm bilan bog'liq yo boshqa turdagi jinoyatlarga aralashib qolmasligini siri tushuntirildi. Ya'ni o'sha dinli ekstremizmning makoni, manzili, millati, uyi, joyi umuman olganda hech bir mansabi yo'qligi ekanligini bu yerda singdirildi. Albatta bunday xurujlarga qarshi kurashish borasida mana shu yerda hamkorlikda xuddi hozirgi aytilgandek jamoat xavfsizligini ta'minlash borasidagi subyektlar bilan ishlash tizimini yaratildi. Konferensiyada yoshlarni internet orqali kuzatilayotgan din niqobidagi mafkuraviy tahdidlardan asrashning dolzarb masalalari, vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar faoliyati bilan bog'liq huquqbuzarliklar uchun javobgarlik masalalari mavzularidagi ma'ruzalar tinglandi. Ma'nan yetuk bo'lgan shaxsning jamiyatga bo'lgan nigoh ham teran bo'ladi. Bu borada joylarda ma'rifiy tadbirlarni o'tkazish yuzasidan takliflar bildirildi. Ilmiy amaliy anjuman yakunida oldinda bajariladigan ishlar yuzasidan kelishib olindi. Rustam Rustamov, Zoir Shavkatov, Poytaxt. Tokio katta dubulg'a turniridan so'ng Xalqaro dzyudo federatsiyasi sportchilarining yangilangan reyting jadvalini e'lon qildi. Dzyudo bo'yicha yangilangan reytingda amaldagi jahon chempioni ham yurtimiz Davlat Bobonov 90 kg vazn toifasida hamon yetakchilik qilmoqda. Bobonov asosiy ta'qibchisi gruziyalik Beka Gvinishvilini ortda qoldirmoqda. 52 kg vazn toifasida qizlar o'rtasida peshqadam bo'lib turgan Diora Keldiyorova ikkinchi pog'onaga tushdi. O'z yurtida o'tgan musobaqada ushbu vazn toifasida yaponiyalik olimpiada chempioni Ute Abe birinchi o'ringa ko'tarilib oldi. 81 kg vazn toifasida xalqaro turnirlar sovrindori Sharofiddin Boltoboyev esa 5-chi pog'onaga joylashgan. 100 kg vazn toifasida amaldagi jahon chempioni terma jamoamizning umidli sportchisi Muzaffarbek To'raboyev 9-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Bizda hozircha shular, poytaxtimizga oid eng muhim yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Biz esa sizlar bilan xayrlashamiz, yana efir orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.